Xotin, Wi-Fi parol nechi edi? Onam tug'ilgan kunlari, dadasi. Esingizda-ku, to'g'rimi? Ha, bo'ldi. Internetga kirmay qo'yaveraman. 100 mingmi? Mana bundan yechib olasiz. Bo'ldi, брат, kodi nechi? Hozir. Alo, man plastiging kodi nechi? A, senimi to'y bo'lgan yilida? Naqd olmaysizlar. Voy, hozir futbol boshlanadi. E, televizorga ham parol qo'yganmisan? Nechi endi bu? Menga gul olib kelib bergansan, dadasi. Qachon man senga gul olib kelib berdim? Ha, shu qachon olib kelib bergansiz oxirgi marta, eslay olasizmi? E, mana bu telefoningni ochib ber. Opam o'g'lini sunnat qilgan число ni tering. Ha, o'zimni qachon sunnat bo'lganim esimda yo'q, lekin uni bilishim kerak, a? Zo'r. Dadasi, bilib turibman, rosa qiynalib ketdingiz a. O'shada. Bo'ldi, endi xohlagan narsangizga kiravering, kirmoqchi bo'lsangiz kodsiz. Nima? Tushunmadim. Ha, nima? Kodsiz deyapman. E, indamagan sari va shu o'zingdan ketyapsanmi? Tortib yuboraymi mana shuni? E, nimaga tushunmaysiz? Kodsiz, parolsiz deyapman. E, jirapa.